Lishan tog'ining tagida joylashgan imperator Xuansin saroyida biza. Imperator Xuansin saroyi 7-asrda qurilgan va boshqa imperatorlar tomonidan qayta tiklangan. Bu saroy asosan issiq yer osti buloqlari bo'lganligi uchun kurort vazifasini o'tagan va imperatorlar mana shu yerga kelib dam olgan, dunyo ishlaridan chetlashgan. Tarixiy manbalarga ko'ra, Huatsin buloqlaridan 3000 yilga yaqin vaqt davomida foydalanib kelingan. Bu yerda ilk saroylar Zhou sulolasi davrida barpo etilgan. Keyinchalik Qin imperiyasi asoschisi Qin Shi Huangdi va Huan sulolasi hukmdorlari ham mazkur buloqlardan foydalanishgan. Tan sulolasi davriga kelib esa majmua o'zining eng yuqori taraqqiyot bosqichiga yetdi. 747-yilda imperator Xuanzun Lishan tog'i bag'rida ulkan saroy majmua qurdirib, unga Huatsin saroyi nomini berdi. Bu joy qishki qarorgoh va davlat ahamiyatiga ega dam olish markaziga aylandi. Huatsin buloqlarini mashhur qilgan asosiy omillardan biri Yan Guofei bilan bog'liq afsonaviy muhabbat qissasidir. Yan Guofei Xitoy tarixidagi turk buyuk go'zal ayoldan biri sifatida e'tirof etilgan. Uning go'zalligi haqida yuzlab she'rlar va rivoyatlar yaratilgan. Tarixchilarning ta'kidlashicha, imperator Xuanzun Yan Guofeiga shunchalik mehr qo'ygan ediki, uning uchun Huatsin saroyida maxsus hammomlar va dam olish inshootlari qurdirgan. Hatto avval faqat imperatorlar foydalanishi mumkin bo'lgan havzalardan foydalanish huquqini ham unga bergan. Tan davrining buyuk shoiri Bai Tuziu o'zining mashhur abadiy hasrat qo'shig'i asarida Yan Guofeining Huatsin buloqlaridagi cho'milishini tasvirlagan. Mazkur she'r asrlar davomida Xitoy adabiyotining durdonasi bo'lib kelmoqda. Huatsin buloqlarining suvi yer osti geotermal qatlamlardan chiqadi. Suv yil davomida issiqligini saqlab qoladi va minerallarga boy hisoblanadi. Qadimgi Xitoy tabobatida bu suvlar charchoqni kamaytirish, qon aylanishini yaxshilash, bo'g'im og'riqlarini yengillashtirish, teri holatini yaxshilash uchun foydali deb hisoblangan. Shu sababli imperatorlar va amaldorlar bu yerga muntazam tashrif buyurishgan. 755-yilda boshlangan An Lushan qo'zg'oloni Tan imperiyasini jiddiy inqirozga olib keldi. Qo'zg'olonchilar poytaxtga yaqinlashganda imperator Xuanzun saroyi ahli bilan qochishga majbur bo'ldi. Imperator qo'shinlari mamlakatdagi muammolar uchun Yan Guofeining qarindoshlarini aybladilar va uni qatl qilishni talab qildilar. Natijada Yan Guofei 756-yilda halok bo'lgan. Bu voqea Xitoy tarixidagi eng mashhur fojiali muhabbat qissalaridan biri sifatida qolgan. Huatsin saroyi nafaqat qadimgi, balki zamonaviy Xitoy tarixida ham muhim ahamiyat kasb etadi. 1936-yilda bu yerda mashhur Sian voqeasi sodir bo'lgan. Unda Xitoy rahbari Chiang Kai-shi qo'lga olingan va Yaponiya agressiyasiga qarshi milliy birlik tuzishga majbur qilingan. Bu voqea Xitoy tarixining burilish nuqtalaridan biri hisoblanadi. Bugungi kunda majmua hududida Yan Guofei havzasi, 9 ajdarho havzasi, lotus havzasi, imperator qarorgohlari, muzeylar, an'anaviy Xitoy bog'lari saqlangan. Hozirda binolarning ko'p qismi keyinchalik qayta qurilgan bo'lsa-da, ular Tan sulolasi uslubini saqlab qolgan. Huatsin buloqlari qariyb 3000 yildan beri ma'lum. Bu yerda Zhou, Qin, Han, Sui va Tan sulolalari hukmdorlari dam olgan. Yan Guofeiga bag'ishlangan haykal va maxsus hammom hozir ham saqlangan. Majmua Xitoyning eng yuqori darajadagi milliy turistik obyektlari qatoriga kiradi. Huatsin haqidagi muhabbat qissasi yuzlab romanlar, operalar va filmlarga asos bo'lgan. Huatsin termal buloqlari tabiat, tarix va madaniyatning betakror uyg'unligini namoyon etuvchi noyob majmuadir. U yerdagi shifobaxsh suvlar, imperatorlar saroylari, Yan Guofei va Xuanzun muhabbati haqidagi afsonalar hamda 20-asr siyosiy voqealari bu hududni Xitoyning eng muhim tarixiy va turistik maskanlariga biriga aylantirgan. Shu bois Huatsin nafaqat dam olish joyi, balki butun insoniyat sivilizatsiyasi tarixini o'zida mujassam etgan noyob madaniy meros hisoblanadi.
Maşa sabılı. Yapıpsam, makırmayayım. Bo'ldi, ishi yopildi. Su bilan yozyaptimi deyman? Uch ketyapti. Ne?